senga? Nima qilding? Boshingdan qo'ssin. Nima bo'lsa men aybdorman. Qayoqqa ketdi? Qidirib o'tirmanglar. Qaytar senga. Kim bo'lyaptimanglar anga? Sen jinnimisan? Ya bitta dona joy topilar. Qanaqqa bo'lsa ikkita xona bor. Bittasida hamma qimillashsin. Men o'zim qo'lda kravatda uxlayman. Xo'p, aylanib kelamiz, yur. Qatta. Ko'chada yuramiz maza qilib. Ey, yo'qale. Erkak yig'lamasin, xalatsin saqa. Xo'p, qatga borasan? Ya qatga borishim bilmadim, uyga bormasligim aniq. Xo'p, keyinchi? Nima keyinchi? Massajga boraman, diskitga yuchaman, maza qilaman, bo'ldi. Undan keyinchi? Nima edi, bilmayman. Ketdi. Ne ki oldin? Quyosh chiqdi deyman, ertalab ishga boradigan odammi? Bir aylanib kelamiz. Ya bormayman. Aniqmi? Aniq. Orqaga qarachi. Qalaysiz? Ye, salom alaykum. Qayerga borish kerak edi? Siz ishga boradigan odammisiz? Ishga bormayman bugun. Aniqmi? Ha. Hayda ketdik. Tong ham otdi. Uyimiz og'imni. Ha, qaytish yo'q. Bormayman. Bola olada pul barabar bo'la qolgan esa. Oqshomlari oy to'lib nur sochar edi. Voy, adam nega kelyapti? Bugun to'y qonimcha ichaman. Uch kundan beri ko'chada yuraman. Uyga kira qolsammikin? Charazlab yuraman. Alo. Ha? O 20 minutda olinda bo'laman. Yag'irim chiqib ketdi, qornim ham ochib ketdi. Uyga bora qolsammikin? Ha, keldingmi kuydirga? Qayerga ham borarding? Shoshmay tur, xotsa mendan ko'rasan. Butiga to'g'ri. Bola olada pul barabar bo'la qolgan esa, kamaxalga sadaqa.